Mister Beast hammanglar taniysizlar. U bola 98-yil ekan va hozirgi kunda dunyodagi eng yosh milliarder nominatsiyasida ekan. Uni kompaniyalarining daromadi 2024-yilda 473 million dollarni tashkil qilgan bo'lsa, 2025-yilda 899 million dollar qilinishi prognoz qilinayotgan ekan. Ochig'i, bu bolani ko'rib man demotivatsiya bo'lib qoldim, chunki man ham 98-yilman. Va eng qizig'i, bu yigitni hamma kapitalini eng boshi, fundamenti ijtimoiy tarmoqlar turadi, chunki uni YouTubedagi obunachilarini soni 400 milliontani tashkil qiladi va bu yoqdan juda yam katta monetizatsiya ulangan. Va u yiliga 400 million obunachisi uchun kontent qilishga 250 million dollardan oshiq pulini ishlatar ekan. Zo'r a? Bu yoqda faqat YouTube emas, Instagramda ham o'zini faoliyatini aktiv yuritayotganini hozir ko'ryapmiz. Bundan nima xulosa qilamiz? Siz kontent qilaymi, qilmaymi, o'zi ijtimoiy tarmoqlarni kelajagi bormi yoki yo'qmi deb o'tirganda, 98-yil bolalar chiqib, dunyoni titratadigan pullarni ishlab topishyapti va eng yosh milliarderlarga aylanishyapti. Ochiq aytdim, havas qilaman. Agar sizni ham havasingiz kelgan bo'lsa, videoga bitta layk bosib qo'ying. Shaxsiy brendingizni qurishni va nimadan boshlashni o'rganish uchun bo'lsa, menga obuna bo'lib qo'ying.